Tavuşlu başladık. Notalarda istemiz şimdi. Mal 40'da kaçarken. Ha, yılda bola verirken de. Yılda bola verirken. 40'da basıysam 21. Ha, var var belki. Ha. Zor mu? Noktaya bak edin. Ha, zor. Yakalaşıyor. Kaymağını kursatı olalım. Doğrusu soğuş yer. Kanak oranımız biz. Evet, bol bol doğrusu. Soğuş yer deyken koy. Yok. Aşağıya bir sigara var, tamaşa kursatı oranı. Yok. Ye, şanlar bu ise eski gene mi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping videomi sotiladigan shved paroda sigirlarimiz, Qirg'izistondan kelgan sigirlarimiz, 5 ta sigirimiz bor. Shularning ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bolalarining ovozidan deganlarga, bolalarining ovozidan xo'sh, qonida gumoni boradan deganlarga, gumoni boradan. Shularning ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib, sog'ib yurishlarini ko'rsatib o'tamiz. Bugun hafta kuniga Payshanba, 30-may 2024-yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Quvandiyali sentrda o'zi yaqinda telefonlashgan orasida xudohlasa arzon chakamiz, yukamiz arzon qilib olaman deganlarga, kutganlarga boshqachalari zo'rlari kelibdi. 91lik 659-76-86 Telegram, WhatsApplar bor. Doim suti ko'p sigir, chiroyli sigir, kuchli sigir olaman, arzon sigir olaman deganlar kelaverasizlar, lakasa tashabirlar. Assalomu alaykum, shukrlar. Rahmat aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, obunachilar, tuzinsizlar, yaxshimisizlar, hammalaring? Alloh kim bizda haligi gapimizni boshida shu gap doim. Alloh kimlardan kimlar bizlardan chora olsa, hammasini choralariga Alloh baraka bersin. To'g'ri. Doim olgan choralari boyliklariga sababchi bo'lsin. Har doim sizdan olgan odamlar orzonida xursand bo'lsin. Alloh baraka bersin, orzon bo'lsin deb xursand bo'lsin. Ha, bizga jinday foyda qilsa ham barakali bo'lsin. Mashallah. Doimgidek xudo xolasa boshqachalar kelibdi, kuchlilar kelibdi. Ye, ara sabrdan ketdi. Shomurod, nimada tushitilyapsan, Shomurod? Keling Shomurod, yaxshimisiz? Sog'siz. Bugun Zohidjon xudo xolasa mollarda poshosi. O, mollar chiroyli ekan, ha? Xudo, biz endi mollarni maqtamaylik, olgan odamlar maqtasin. O'zlari xursand bo'lib maqtasin, ha? Xursand bo'lib maqtasin. Orzon oldim deb yaxshisi bo'lsin. Bo'lasan. Topolmayotgan sigirlarimdan bo'lsin. Mollarimizni yog'i zo'r, yelinlari yumshoq. Hammasiniki? Ha, hammasiniki. Mana bugun 5 ta molimiz bo'lsa, xudo xolasa novvos bolali deganga, novvos bolali qirg'iz mol kerak deganiga mana 2 ta qirg'iz mol. Qirg'izistonni mollarni chiqloqdan ekan. Savaysk shved deganga mana 10 ta 2 ta aylanadi. Qasam tutaydan berasiz ekan 10 ta. 10 tasidami? Ashu tutaydan ovozi ko'rasiz. Ko'raman, o'q katta olgin qo'l. Alloh nasib qilsa ozi. Ko'rdingizmi, nima bo'ldi? 5 tami bugun? 5 ta ekan, manaqa bolalari ko'chadi deganlar ko'rdingizmi? 2 ta bir-biridan zo'r, 5 ta. Xillar ekan, lekin bolalari ham tushib olyak. Bo'lsin-a, dori. Mashinadan kelaveramiz bo'lsa? Ha, mashinadan boshlaveramiz. Shundan boshlaveraylik. O'zingiz bilan rasmga olib shundan boshlab qoldida. Ha, shundan bo'l. Bo'l, shundan boshlaydik. Ko'zga tashlanib turgan. Urug' ekan, bolasi shved ekan. Mana Shomiroddan so'rang, olgan odamni ham biladi. Nolasa. Mom bilan biz olganmiz buni. Ha? Ikkalasi bittadan chiqqan. Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistonda sirg'alari ham bor ekan mana. Ha, kuchli ekan bu. Keyin molda chishi ham 6 ta. 6 kura ya? 6 kura. Biz 6 kura ikkinchi bolasi demaymiz. 6 kura uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi? Sababi egasini gapini aytib qo'yish kerak-da, mol 40 da qochar ekan. Ha, yilda bola berar ekan-da. Yilda bola berar ekan. 40 da qochsa, u xolasi 3 yil 4 yilda shu mollar to'tta 1 yilda bitta oshda turadi. Gapimizni boshida aytdik-ku, kimlar chorva olsa, chorvalariga baraka bersin. Baraka bersin. Doim u xolasi Alloh baraka bersin. Mol kuchli ekan. Yuvoshligi, tani, joni, zo'rligi o'ta zo'r. Mol kuchli ekan, lekin katta mol ekan. O'ta zo'r. Mana shu eng yo'g'on shu. Siz qanaqa qilyapsiz? Mana bo'yi 1.35 ga plus minus. Ha, shunaqa 1.35 da turib chiqadi. 1.30 dan oshib qo'shyapti. Tapaloq mol. Mana mayda tamg'alari ham bor ekan. Qanaqadir tamg'a. Mollarimizni biz ochib dimlaganimiz yo'q. Soat 8 bo'lgan bo'lsa, kecha sog'ilgan mollar. Hozir 8 ni atrofida bo'ldi. Siz 8 atrofida ozmoz yapyapsiz. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Bolasi 1 haftalik bo'ldi. Yangi ekan. Yangi 3 kunlik deydi. Mol jir chiroyli ekan bolasi ham. 1 haftalik. 1 haftalik bolasi. 3-chi bolasi kuragi 6 kura bo'lsa, 8-inchisini yorgan, ha?
Ha, 8-inchilarini chiqargan. Ustalar ham chog'lagani, chog'lagani. O'tirib turibdi qarang, zo'r. Bunda u bor yo'q. Bu ham parodas shved o'zasizlar. Shved, shved, shved. Qora shved, qora shvedlardan, qora shvedlardan. Keyin shuni bitta bilasizki, mana shunaqa to'n, mundaqa to'nliklar issiqqa chidamli bo'ladi. Keyin mana shu o'zimizda mana qora olalarimiz bormi ular? Ularga qaraganda bularda terisi qalin. Ha, to'g'ri. Nimaga qirg'izlar shved baqardi? Shu issiqqa chidamliligi uchun-da. Bekar emas-da. Adirdiga qo'yish bo'ladi ular. Mana bunday edi. O'ylanishmaydi ekan-da. Oxalilar hammasi shved so'rayapti. Endi hozirgi paytda ular ham bilishib oldi. Bilishib oldi, oldin bilib olganmi yoki hozir talab kuchayib ketdi qandaydir. Talab kuchayib ketdi hozir. Xohlasa aytayapman-u, bugungi mollarimiz endi bunday telefon qilib turib, bunday qam olsa shundan bordi. To'g'ri, xudo xohlasa. Suti chi ekan buni? Suti ko'pi 15 daga beraveramiz. 15 dan oshib. O'zi oshib. 15 dan oshib. 15 daga beraveramiz. 15 litr sutga bolasi novoz. Shunda bunaqa paqirda borib turib, ikki mahal bir paqirdan sog'ib kelaveradi-da bolasi. Xola deyman-ku, ha? Ha, bemalol. Mol kosh qaytarib turdi, yo'g'onligi ham, yo'g'on ekan bo'ldi. Oldi, orqasi tekizligi, ko'rinishlari ham yo'q, ko'rkam, chiroyli bolasi ham novoz. Puli necha pul? Shukrlarga yaqinroq qilib. Mana bunday arzon. Jon, bale bor narsani aytish kerak. Egasidan so'raganimda menga 27 milliondan qaytdi shumol. Shumolga? Ha, men nech pul aytaman, ayting. 23.5 million. Kam bor. Ha, kami bor. 23.5 kam bor. Dastlabkilari har bittasida vodiy bo'ylab bor. Yana bo'ladi. Jon, bilasiz, men hali yaqin aytaman 1-200 ming so'm tushib beraman. Sababi hali olgan odamam baraka topsin. Keyin men aytgan narx bo'lib qolmasin. Nech 23.5 dedingiz? 23.5 million kami bor. 22 ham deylik. Yo, 22 ga 10 daqiqaga handaqa bo'lmaydi. Kamini kelishaylik. 22 ham deylik. Shomlarni balki ko'ndiradi hozir kelyapti. Ha, yo'q. O'zi ham biladi 22 ham. 23.5 bo'lib qoldi. 22.5 men aytdim. Bularni nima deysiz, Shomron? Mazur aytdi yo'q. Ana. Yo'q, unda jichanlar 23 million. Yo'q, 22.5 deylik. 22 ham bo'ladi. Ay, bo'chinga men ham sizni kayfiyatingizni tushirib olib kelmadi boshida. Kayfiyat yaxshi bo'lsa, xudolasi hammasini arzon qilib berib yuborsin. Degan aka, endi siz talashib tortishib olgansiz. Ashinaqa. Odamlar yaxshi yuqori aka, hozir 22.5 ga. Yo'q, 22.5 ga hozir siz menga telefon qilib 22.5 dedingiz-ku, 500 ming o'tib bering deysiz-da. O'tib berasizlar. O'tib bergandan keyin unda bo'lmaydi-da. O'zingiz bilasiz. Kim bermaysiz-da, 22.5 jichading? Yo, unda baribir ashinaqa bo'lib qoladi. Xo'p, 200 ming so'm kan. Nechiga? 23.200 ming. 22.8. Ha, 22.8 dastlabkilarni qilib ber. Bunaqa Zohidjon, biz aytayotgan narxlar muhim emas. Muhim emas. Kelishib beraveramiz. Oraki 22.5. Ko'ndiradi hozir. 22.5 deyinda hozir keyin men aytaman. 22.5. Kamini kelishiladi. Dastlabkasi vodiy bo'ylab bor. Bolasi novoz. 3-chi bolasi kurak 8 kurak bo'lgan. Jublab olingan. A, jubini ham aytib qo'yamiz, qasrligini. Ana shved degandek bo'ldinglar, hozir bilamiz. Jupi. Xohlasa osonroq bitadi-da, juplab olaman degan. Buni mana uni jupini olsa, boshqacha jupini olsa buni hisob kitobi oson. Osonroq chiqadi, ha, osonroq chiqadi. Navbat endi ikkinchi molimizga, bu ham shvedu. Buni 22.5 bo'lar ekan, yo'q. Ha, buni shvedni rangini ko'rsatsizlar, haliga nima desa bo'ladi. Endi qora shved emas, bu oddiy rostakam shved. Bu haqiqiy shved. Nariga qora shved bo'lsa, bu o'zimizni eski parodalardan shvedlar. Bolasizmi buni? Bolasi xunajim. Kimga hali tushgan yo'q, 5 kunlik. 5 kunlik bolasi xunajim, bolasi qoraydi. O'zidan ajradi. Zohidjon 10 ta sutga bolasidan tashqari beraman. Bellaveradi. 10 litr sutga bolasi mana 5 kunlik bo'lgan bo'lsa, hozir shu kunda solayotgan suti 10 ta. 10 taga beraveraman. Bolasidan tashqari 10 taga beraman. Zohidjon. Bu ham ko'rpisi yaxshi. Xudo xolasa yuvoshliklar bugun mollarimizni mana ko'ryapsizmi? Nima qilyapsan? Nima qo'yyapsan demaydi. Mol chiroyligini. O'ta zo'r. Yillari ham rangi ham toza. Nechinchi bolasi? Ali rasmda chizib qo'yganga o'xshaydim. Ha, chiroyli ekan. Shaxlari ham yarashgan ekan. Hamma yo'q ekanda, molda hamma yo'q ekan. Nechinchi bolasi bu? 3-chi, bu ham 6 kurak. 6 kurak, 8-inchisi yorgan. Ha, 8-inchilarini chiqardim. 8 kurak bo'layapti. Yondagi bolasi 3-inchisi, bolasi xunajim, suti 10 litr. Bo'yi narigindan keyin ozgina pastroq. Suti o'zi ko'p, 10 litr beraman. Bir xilmi, menga ko'zimga shunaqa ko'rinyapti shekilli. Sizga nima? Uzoqdan shunaqa ko'rinyapti shekilli. Ozmas. 150 xolos. Ozmasi farq qilmaydi. Chunki buni jut turganda baraka bo'lganda, u bo'yi bir xil. Deyarli bir xil desam. 35 ga plus minus mollar. Bunisi 130 da atrofida. 130 ga plus bu. Atrofida. 135 ga. 150 xolos. Ash atrofida. Pulichi. Shukrlarga. Bo'pti, bu 20 yarim. Kam bor. Kam bor. 20 deb bo'ladi-ya?
Kelin, yine de öyle. Kelin cüplap gelin boşa, ne? Aşının ağız mı olsun? Keliştir, köprü al, çüper az. Çüper az. Yigirme de, şu an buradan yigirme de yaptı. Kelin, yigirme de öyle. Yo, zalca onun hakkında propolarda da bottu. Yigirme bir değil. Yigirme yarım ki gönderildi, bottu. Yo, yigirme. Kelin, şunu aldı, yigirme yarım ki hemen kebar değil. Bo'ldi 20 yarim million vodiy bo'ylab dastlab kelan qildi. Qilib beriladi. Kelishiz. Keyin yana bitta narsa. Zohirjon, jub olganga yaxshigina o'tdi. Ashta jublabga osonroq haliga ish hal bo'ladi nimayaki? Nimaga, nima sabab yaxshi o'tib beramiz deganimiz, hozir shuni men Qo'qonga yo Beshariqqa yo bir joyga sotsam 500 ming 600 ming yo'l kira beraman. Ashini jub olganga o'tib bersam, xudo xolasa baraka ozroq bo'ladi. Bolasi qolmadi. 22 yarim million. Abi, tunda ham xatolar o'tadi. Hozir kuttirsin. Mol chiroqlar lekin. Xo'sh, lekin hammasining iloji bor. O'zbekiston bo'ylab jon devorasiz. Bemalol telefon qila olasizlar, tashab beriladi uylaringizga beshikka. Navbat endi 3-chi sigirimiz. Bu ham ko'p mol, tashlab ketdi. Bonus. Bonus, bonus. 10-chi qani? Qaragan nima deydi? Bolasini ovoz. Ko'chat. Zohirjon, buni qonnida, mana uni ham qonnida, ikkovini ham qonnida bir oylikdan o'tgan yumonlari bor, ha? Yumonalari bor, keyin mollarda mana yalanishi ham bor. Yalanishi ham bor olmasa, xohlasa yumoni qochganga bo'lsin. Ha, ilohim qochsin. Qochganga bo'lsin yumoni, to'g'risi. Ikkalasida ham endi olgan odam baribir qochgan deb umid qiladi. Umidga yarasha, xudo xolasa Alloh baraka bersin. Uning endi chiroq. Bu ham Qirg'izistondan kelgan, tamg'alari aniq qilib mana ko'rsatib qo'yibdi, Qirg'izistonda tamg'alari urilgan. Endi mana bolasi muborabi 5 oylik 69 degan novosdan ancha kuchli 5 oylik ha u ishga qorim bo'lib turibdi undan ancha katta bu endi xo'sh nechinchi bolasi 3-chisi bu ham 3-chisi kuragi jon hammasi 3-chisi tishlari asl yollay olingan ekan endi ko'ramiz 8 kurak ekan ha 8 kurak katta katta 8 kurak bu ham shved ishqbozlar shved bolasi ola novos tutolarini ko'rish katta katta sutni nechta beryapti hozir bu ko'p 10 taga beraman. Bu ham 10 taga beradi, to'g'ri? Zohirjon, sut ko'p mollarning hammasini 10 tadanga beraman. Hammasini. Aslida 10 tadan ko'p. O, narigi chekkada 18 ta suti bor degan 15 ta sog'yapti. Ashin uchun uni 13 taga beraman. Ha. 15 ta suti. Yo, mana uni. Shved, qora shved. Bu birinchi ko'rsatganimiz. 3-chi bolasi, bolasini ovoz 1 oylik gumoni bor. Ayada bugundan qochib qol. 10 taga beraman. 10 taga. 10 taga. Qochib qolgan bo'lsa bugundan xolasa 1 oylik hisoblayverasizlar. Puli chi buni? Pulini buni 23 million deymiz. Kam bor. Kami bor. 23 million kami bor. Xudo xolasa mol hali talabga javob beradigan mol. Umuman hali aybi yo'q. Aybi yo'q-da. Xullas, mollarda aybi yo'q. Nech pul deymiz? Endi men hozir o'ylanib qolyapman, men o'zim so'ragan. Buni Zohid aka, men bunga aralashmayman. Yo'q. Bu o'zi 5 ming emasmi deyman. Zaldan kelgan buni deb hali soldatga ham ro'para bo'lishi yetcha qolgan. Bunga aralashmayman. Buni o'zidan kelishinglar. Men bu ikkovi yo'q, cheka deyga aralashaman. Qarang. Nima siz bilib, ana qiling. 22 yarim million. 22 ham demaydi, 22 deydi. 22. 22 ham bor. 22 million. Mana bizda bunday shomroq, shuni narxini bilasiz, 22 million. Zohidjon, men doim aytaman, menga ozgina-ozginadan foydasi. Chaqonga avtomat turashiga. Hozir buni nimasi bor? Buni rastamoshkasi bor. 100 dollar rastamoshka bilan o'tgan bu. Ha, hamma o'g'i dokumentlar. Dokumentlar, aloqa chiqarishlar mol zo'r. Dokumentlar qilgan bunga. Aloqa chiqarishlar kamini arzon qilib beriladi. Qarang, bitta bunday ushlaysiz. Taylanib tushib qoldi. Bitta sotganingizda bir litrni quyib qo'yasiz. Ha, qo'shni kelsa bitta sutingizni olib kelib ketaveradi.
Bir litr sandı yani bir tabas veriyorum. Man leken. Bazı çistlerdi sen o kasteydin bu. Sirop bile sen aldın da bazı bazı kadar. Gezer de ketti ya. Kanalim o. Ağzı görüntüdüm arkadaşlar. Bunu sokkamızda zoktaki. Bunu işte sokkam ben. İşte sokkamızda bunu. Sokup sütü o. Ben o kedinde zoktaki. Ben o belki oraya düşünmez agende var o bu karın. Tamam. Hadi esizde mi? He. Bu arada karışını bir. Qo'yoq bo'ladi. Qo'yoq bo'ladi. Ash tutagi ola bilasida qandaydir o'sha bir narsa belgi borligi qo'yoq bo'lib tushyapti. Doim shunaqalar qo'yoq bo'lib tushyapti. Navbat endi 4-chi sigirimizga. Bolasini ovoz deganlarga eng zo'ri bolasi yetta shu ekan. Mashinaga talashamiz lozim mana. Ha ha. Oson kelgan bu. Telefonga kelgan bu. Mana. Mana zo'r ekan. Barabar 7 oli, 8 oli. Yo'q, bo'lsa 5 oli. Yo, beshalat odam, lekin zo'r o'sayapti. Bo'ladigan novosdan qochgan ekan. Tushli ekan. Bo'ladi zo'r ekan, ha? Yana. Alohida sotilmaydi? Ha? Juplar sotiladi-da. Yana bola sotiladi. Addelin sotilmaydi. Kuchli bolasi, suvali novos, bo'ydor novos bo'ladi. Tekizligi ham tekiz, haligi. Bo'ydorligiga qaramasdan, tekizligi ham o'ziga yarasha ekan, ha? Bolasi buniki ham ko'p tushlar ko'chadi, zo'r. Xonada gumoni bor. Bir oylik-a buniki? Bir oylik gumon. O'zi enasini ham uzunligi gazi bor ekan oldi. O'zi suvali ekan. O'zi enasi ham suvali ekan. Qarang, yumshoqligini, o'ta yumshoq. Hozir soqqanda ko'rasiz. Suvali mol ekan. Tutalar ham shu. Yerga soqib qo'ymaydi. Ishda paqirga soqiladi. Shunda ushlasam jizza tushib ketadi. Oson shuvali. Qo'ying paqirga soqamiz bir desa. Pulni aytaveringan anglashingiz bo'ladi. Nechinchi bolasi? Bu ham 3. Bu ham 3, hammasi 3 deydilar. 3-chi bolasi xonada qochib qolgan bo'lsa, xolasi 1 oylik bonusi bor. Bu yerda hozir nechinchi bolasi dedingiz? Men oldin aytmoqchi edim. 3 chiqdi-da. Egasi 3 deganda 3 degan 3 deyilyapti mana. Kecha men bittan 4 degan 4 dedim. 4 yes 4. 4. Egasi 3-chi bolasi. Mana ho'no molda ham ko'ringda ashi 6 kurak boshqa joyda bo'lsa 2-chi bolasi. 2-chi bolasi. Bizga egasi 3-chi bolasi. 3-chi degan ju deyilyapti. Biz borini aytib sotib olamiz. 10 ta buni kim? Ha 10 ta. 10 litr sut. Bolasi bunaqa kuchlik. Puli chi endi? Puli nechta dechi? Bonus bo'ladi shu yerda doim. Bonusmi shu? 22 ming. Shuni bonus, bonus ta kutishyapti hozir. Bugun qondadagilar bonus. Bugun qondadagilar bonus. Shuni bonus qilaylik. Yo'q, buni bonus qilaman. Kelin. Tashakkur chizgilar. Bonus. Yaxshi. Mashat bonus joyi, deb. Shikillar. Sizdanmi? Eshtu. Azamlar qala. Mana ham sotyapman, eshtu. Mana ham sotyapti. Mana rasa bo'lgan, eshtu. Mana sotib qo'y birovga, uzr so'rab. Rasa uzr so'radim Qo'qondan. Sultog'a uzr, men unga qilganman, sotib so'r. Ba'de baraka berib qo'yib, ba'de baraka berib qo'yib, bonus gapiring. Bonus bo'lsin. Bo'ldi 21.5 million deyli. 20 million deyli, bonus bo'lsa. Yo, to'g'ri kelmadi, qon aka. Yo, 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 yo. Ha. Jon bersiz, qiynalib bering. Bo'lmadi. Yo, 21, 22 dedingizmi? 22 dedingizmi? 21. 21. 21. Oxiriga gapir. Ha, 21. Yo, yana tushing. O'zingiz bilib tushibroq qoling. Hozir bilasiz, bir narsa bo'ldi 20.5 million. Kamini kelishlardi? Bonus bo'layaptimi shu qilib? Ha? Ha, kamini kelishlardi. Bolasiga zo'r. Xonada adolat qochib qolgan bo'lsa, endi mana shu. Mana bonus qanday bonus? Ey. Telefon qilganga, birinchi telefon qilganga 500 ming so'm o'tib beraman. Yo'q, qolganlardan ko'ra ko'proq o'tib beriladi. Ha. Bir telefon qilgan odamga 500 ming so'm beradi. Atverladi. Bor baraka. Bonus bo'ladi, haqiqa. Mol lekin kuchli. Xo'sh. Mol zo'r. Uzun ekan. Molda aybi sal yem bermagan. Ha, lekin rasa o'z tobida. Lekin ko'rsa hamma yo'g'i zo'r. Mol suvali ekan endi. Bolani zo'r bergan. Enasi o'zi ham suvali mol, uzunligi ham yaxshi. Ozgina etlanib qolsa bu mol yana ham ko'zga katta ko'rinadi. 1 million 500 mingda qoldimi? Ha, kamini kelsin. 1 million 500 ming, birinchi telefonga 500 ming kam. Savdosidan 500 mingga. Savdosidan birinchi telefonga shu mol uchun. Ha. Shu mol uchun telefon qilganlar. Ha, mana shu mol uchun telefon qilganga birinchi halol savdosidan 500 mingga. Uni ham berasiz. Ha, nuqtasi ham beradi. Nuqtasi ham beradi. O'zi bilan ketadi. Ha, nuqtasi ham beradi. Ha, enasidagi ham ketadi. Ha. Yo, enasidagi. Qolaydi, qolaydi. Sekin ham qo'shib olmaydi. O'zim ham ketaveraman, billa, qolaydi.
Boş ver beni. Ana, bol alayım ana. Ana endi haligi bir sekunda turdi. Uni tapaloqligini qarayman. Ha, masini aytdim. U eng chatta moldi, sutli moldi tashlab ketibsizlar. Bu ham berdi odaga. Dunni qaray. Bu cho'lqa yangi bo'lsa dunni. Mahallamiz moli. Aha. O'zimizni mahalladan olganmiz. Mahalla. Ssenariya. Uchinchi bolasi ashi. Xonajidan bolasi. Xonajidan bolasi. Bitta novoz, bitta xonaji. Tug'ishiga berdi. Alohida lozim bo'lar ekan. Bitta novoz, bitta xonaji tug'argan. Eng zo'ri mol sutli o'ta ko'p. O'ta ko'p. 15 daga beraveramiz. 15 dan oshiq, ha? Bunda xolasi. Yo'q, 18 ta suti bor buni zohdaga. Qarang. 18 ta suti bor buni. Ashuncha aytdim-ku, sizlar teskarimsizlar, mundan boshlanglar. Hamma moldan kuchlida bu. Kecha men o'zim aytdim-ku, bolasi xonasining bor edi. Bo'g'ozdan ham kuchli 26 millionlik. Bolasini ovozdan ham kuchli dedim-ku, kecha 2 nafar super. Xuddi shu mol bu yana. Hammasidan kuchli. Beldor ekan, mol ashunaqa ko'rpisizlar. Menga birinchi kelgan bu mol. Bu uyga birinchi kelgan. Bu kelganiga hozir bir haftadan oshdi. Nechinchi bolasi deyildi? 3-chi bolasi. 15 litr sut, 3-chi bolasi, bolasi ko'rib turibdi, chiroyli xonaji. Buni bolasi hozir tashqarida ko'rinadi. Bolasi ham yaltiroq mana. Bolasi xonaji bo'lgani yaxshi, bu yerda narsa o'xshagan tapaloq sutdan xudo xolasa sigir chiqadi. Tashqarida ko'rinadi, hali qomatlari tapaloqligi. Chilani ko'rib turamiz endi hammasini. Chilani shomro. Mana u 1 2 olinib ketgan. Hammasi qatori ketgan. Shu munikimi? Shu sigirniki, hozir gapirayotgan sigirniki. Ko'rinyapti, ko'rinyapti, zo'r ko'rinyapti. Mana bu buniki mana 8 ta. Mana. A bu 6 kura edi-mi? Qani chekalari? Chekasini olmayapsizlar-da. Chekalar ko'rinmayapti. Mana qo'yibsizlar. Chiqmaganmi? 1 2 3 4 5 yo 6 chiqibdi mana. 6-inchisi bor. 6 kura ekan. 8-inchilar yo'q urush. 6 kura ekan. Bu Bu ham 6 kura. Shvetniki. Shvetniki. 8-inchisi yoribdi. Ho, endi yoribdi. Yoribdi, yetib qopdi. Shvet, ha? Shuna shvetniki 3. Endi mana u, mana 8 ta. Qirg'izistonda shvet. Mana 12 zoqdagi. Keling, mana shuni ko'rsatib o'tishga bo'ldi oldida. Gumoni bor. Ha, gumoni. Onda gumoni bor. Shu sigirniki. Shu 8 ta. Shu tush. Mana. Ha, 8 ta. Endi mana u novos bolalidi. Oxirdagi gumoni. Bu ham 6 kura ekan. Bonusiki. Mana. Chekkasida bittami? Mashi tishdi. Xullas, bunday bo'lsin zohdaka, baraka qilgandan keyin ashim oldi desin. O'sha mol jini tashlab yuboramiz. Ha, tashlab yuboramiz. Kim borganda bunday qilib turib, bunday telefonda tishga solishtirib olaveradi. Solishtirib olaveradi, bo'laveradi. Siz ham anaqa bo'lasiz. U ham anaqa bo'ladi. Shuni to'qoladi. Bolasi, 3-chi bolasi, xonaji. Xo'sh, ko'rinishi chiroyli. Yondagi bolasi, xonaji bo'lgani yaxshi, sut ko'p ekan janob, lekin. Mashi suti 18 ta zohdaka. Ammo tapalam bo'lak. Pulichi pul. Buni nechta edi endi? 15 taga deyapsizmi? 15 taga deyapti. Pulini aytingiz. Arzon tushgan, arzon ayting. Bizda hali 25 million, 26 million demaymiz. Yaqin aytaman, 22 million. Kam bor. Kami bor. Vodiy bo'ylab dastlabkini qilib beraman. Qilib beradi. 22 million. 22 million. Nech pul deymiz, Shomurod endi? Molda eng zo'ri yuvosh. Eng zo'ri necha yil o'sa ham sog'ib ichaveradi. Molda sog'ligi o'tasiz. Men bu holda qora aka, u men Yo'q, samdan narxini mo'lardan yomon qilib qo'ydingiz. Eng yaxshi moldi, aka. Ya, ashuncha. Bu mahalladan olingan zohir. Biz yengil aytib, yengil sotaveramiz. Mana biladi shu. Men aytib ko'raman, aytib qo'ya qolaman men. Men bilasiz-ku, men betarafman. Mahalladan olingan, arzon bergan qoladi. Nima unaqa qilyapsiz hozir? Yo, hozir yaxshi pul aytdim. Yozicha sal tushirib. Yo, yo'q, undan bu. Qolaga men qarenda, mundayda Shomurod Mano mollardan kuchlidir. Qoraga kuchligi bitta bo'yi bularda qabasida. Endi bo'yi o'lcham hozir 1.30 ga yaqin keladi. Yo, 22 dedim. Men sal ortiqman. Men mashina aka o'zim ham mashina olib kelganman. Mashina olga turaman. O'rtaga zohdaga. Biz rosa sut ko'r. Bo'lmasa 200 ming tushib beraman. Nech pul deymiz, Shomurod aytingchi. Yo, 5 ta moli bor odam 200 ming tushadi. Bo'lsa 500 ming ka. Bo'ldi 500 ming. 21 yarim mi? 21 yarim. Nimaga sizdan 500 ming tushiradi xolos? Mendan 1 yarim million, 1 million olib tashlaysizlar-ku. 21 dedi, bo'pti. 21 kami bor xolos. 21 dedi. Botni borsangiz ham, matta yotib tipirchilab olsangiz ham 21 bo'ldi. Ha, bor, bor, aka. 21. Ho, 21 kazoqdagi 21 kami bor ya. Kami bor, ha. Kamini kelishiladi. Xudo xolasa. Bu mahallanikida sasid qilgan ishdi. Siz ham qiling-da, aka. Bo'lida bergan. Yo, to'g'ri, 25 bo'q aytgan-u, lekin yo'lida bergan. Xudo xolasa arzon qilib beriladi. Bolalarni ma'lumotlarni so'rab ko'rsatib oldik.
91-659-76-86 yaloqosh postlar Telegram, WhatsApplar bor. Doim ishlaydi. Arzon qilib beradi. Kelaman deganlarga lakatsa tashab beriladi. Xudo xolasa sut ko'p sigir desizlar ham, uch boshli xudo xolasa olaman deganlarga ham, endi yaxshi sigir olaman deganlarga xudo xolasa doim qilib berilyapti, qilib beriladi. Aloqa chiqarasizlar xudo xolasa 5 kasi uylaringizga tizib beriladi. Tanlagan sigirlaringiz, olgan sigirlaringiz yetib borsin, arzon bo'lib Alloh baraka bersin. Endi yurtdoshlarni ko'ramiz. Xudo xolasa mana yurtdoshlarni ko'rsatamiz. Yurtdoshlari, jonivor yelindi oling ko'rsin. Molni palvonligi ko'rindimi? Tekis bo'lar ekan, yo'g'onlik yo'g'on ekan buni. Molni palvonligini. Yelindi oligi ham, ko'rinishi ham chiroyliq. Yurtdoshlari ham joyida. Bolasi hali jizik, hoz ko'rsatamiz bolasini ham yurtdoshlarini. Yelindi oligi lekin. Zohidjon, haqiqiy ikki paqir suti bor. Suti ko'p, ha? Ha, haqiqiy ikki paqir suti bor. Mol rangi ham toza ekan jonivor. Rangi ham toza. Bolalarni ham to'rbichga bergan, zo'r ham baqadi bular bolani. Bolani ham zo'r baqadi. Aytayapman-ku, keyin bunaqa ekan Zohidjon. Kimi 3 sinf qizi bo'lsa, sog'averadi. Ha, u bola qizg'anish, bola qizg'anish bo'lgan. Orqasidan bolasini. Kimi aytayapman-ku, 3 sinf qizi bo'lsa, ash sog'averadi. Bolani zo'r berdi lekin. Ha, bolaning ko'rpisligini qarang, ko'rpis. Bolani qarang, bola ham urug'da. Jiji, hali bola jiji, lekin to'bicha nomas. Kuchli nomas bo'ladi. Ha, bo'pti, qo'yaring. Tata poya bor. Ayoq qo'lini qarang, baqvatligi. Nimadan bizga yelanadi, o'g'lim. Ha, muhimi, yurishini ko'rdik. Shuni qarang. Sizni tanib qoldi, Shomirod. Sizni sog'ishingizni bilyapti. Mandan sutdi kelyapti. Aloqa chiqarasizlar, xolasi. Yurishlari, ko'rinishlari, endi bolaniki ham zo'r ekan. Bu Xudo xolasi arzon qilib beriladi, aloqa chiqib qolasizlar. Mana hozir shved. Shved ishqibozlar ikkinchi sigirimiz olib chiqdik, bolasi xonanchin, shved. Yurtdoshlarni ko'rib beriling. Bolasini oldida yutadi. Ha, bolasini qo'yib qo'ying. Bolasini yurtdoshini ko'rib beriling, yaxshi. Bolasini yurtdoshi yaxshi, inasiniki ham yaxshi. Ko'rinishlari, tekisligi yetib baland, lekin semiz. Semiz sigir ekan bu ham. Yo'g'onligi yo'q. Mollar o'ta tozada. Yelindi oligi ham ko'rinishi yaxshi, yelini bor ekan buni ham. Zo'r ekan yelini? Yaxshi, dahshat. Yelini zo'r ekan. Bu bir mahalli sutlar, Zohidjon. Bir mahalli sutlar. Mana hozir sog'ladigan paytda ertablanda olyapmiz. Xohlasa ozmoz o'tgan bo'lishi mumkin, ko'p emas. Voy jonim, bolasini ham topponcha ekan bolasi. Yurtishlari zo'r. Jonivorning ko'rinishlari ham zo'r. Tekkez mol. Shved olaman deganlarga shvedni chiroyligidan. Yelindi oligi ham zo'r. Aşı sakın gelip çıkayım da mı ola bula da yaş görünme yapıyor musun açtı? Hadi. Hadi oğlum görünüş anak görünüyor. Yine de görünüyor yaptı. Yine de görünüyor yaptı çekildi. Hani o kadar çıkarsınlar arzdan kılıp böyle tutarlar yani. Ola bir şeyin orta. Görünüşler yani. Yaş görünümüz orta ki ana ola ünlümede ola kölenki. Ola kölenki yok böyle. Mertte Ali tınık görünüyor. Hani o kadar çıkarsınlar da kılarsa yüz turşuları, turşuları, ağız turşuları yani parodi bana parodi. Ağız duradı canım oğlum. Sağdaki nereye tamamlandı oğlum için? Bu firman mor menşe. Firmana çıkar mı ki ne? Ne? Ha, kulağı da gördüm. Kırkı genceyi var iken. Az yine kırkı genceyi var. Firmana çıkan da. Hadi. Ama o kadar çıkarsın da oğlum arzon kılıp verirlerdi. İkinci sigirimiz yok ki şüvet deseleyin. Burası hınacın. Arzon kılıp ilerizgi 5-2-8 verirler. Hani yani gümanı bollardan başladık. Ola bolası, novasıdan. Molasi lekin ancha semiz yaxshi. Yaxshi katta bo'layotgan-ku. Ha, molasi yaxshi. Ular zo'rda, sutga to'yganligi. Bolani sutga to'yganligi qornidan bilinadi, qorni tortilib turiladi. Qorni tortilib turadi. Haliginaqa semiz novosiga o'xshab tortilib turadi. Bu o't yeb anlaqa bo'lmaganda sutga to'yib, sutga to'yganda bular. Ishda qorni tortilgan. Inasini ham yurtdoshlarini ko'rdingizlar, mana bu ham shved. Qirg'izistondan keyin qora shvedlardan yelindi oligi buniki ham yaxshigina. Yurtdoshlari ham tekis. Bolani qarang, o'zi 7-8 bo'ladi. Bolasi ancha dadil bo'lgan-ku. Bolasi dadil. To'g'risi endi alohida sotilmas ekan, lekin o'zi juplab olaman deganlarga yana ham arzon qilib beriladi. To'xlasa, buni hozir ikkinchisi chiqadi buni. Gumoni ham bor, bolasi ham bir xil deyarli. Ikkalasini hali bog'i bolalariga ikkalasi bor, pardi. Ikkovini jup olganga, mana shu bolalarini mana bola kerak deb jup olganga xudo xolasa o'tibam. Ko'proq o'tib bildimi yoki? Men Zohidjon, men ko'pchilikka maslahat beramanda. Buni sutidan odam boy bo'lmaydi. Lekin mana bu ikkovi bola, masalan, ikkita novoz tursa, ikkovi 20 milliondan 40 million bo'ladi. Xolos. Eng qizig'i bunday narsa bor-da, buni bog'i bola qo'yib yuborishimning ishi yo'q-da. Buni suti yetadi, o'ziga ham yetadi. Yo'q, endi eringanlarga. Bunday, mana bunday, kecha Shomirod aytdi-yu,
Bir mahalle ettimen 5-6 litre soksun, keç-keçe baran koyu varsın. Koyu varsın, yürü oradı yani. Ha, aşında ben oluyorum 7 litre, 8 litre emi oradı. Mazak oladı. Ha, ilgi tolu bal oradı. Şimdi bakka koyu varıp düşüyor oluyorum keçekler. Koyu varsın aldım, yürü oradı. Başlar koyu varsın, mazak oladı hakikatte. O da orası konu değil, kaçıp koyuyorum olsa. Hadi. Üçü başlıydı, uzakla orası. İkide tutuyor, yeter. Yeter, yeter. Kaçtı. İkide tutuyor, bola gelmiyor. Yeter, yeter. Alo, kaçıp koyarsın, arzan kolu verirler. Ha, şimdi bu bolası, yine hem zor ödemde geldiler ki. Canavar. Küçülerle ilgili bolası, uzun. Bol kattan ovası buladı. Kâmede bir kırı limon buladı, maşma. Kâmede. Kâmede bir kırı limon buladı, kattan ovası buladı. Zavdaki. Evet. Ne, soğudaki gelmem mi? Ha. Bolası daha da leken, ha? Ha, bak. Küçülerle ilgili. Ayak kolu uzun. Kasıplen delerliyon buldu. Ha, aşağı. Ha, noktaları. Biz yorulukimizden okumasın. İrtişlerden. Ha, noktaları bilen mi dolayısıyla? Doğru merhaba. Şimdi bunu uzun bağdan giyeyim. Ha, uzun bağdan. Köke koyu var orada. Az bağı köke bir giyeyim öyle. Ha, köke. Uylanmasına koyu var orada. Bana bu özelde siz hani 5 aylığımı kane hani bu özel tükürüktü. Tükülmepte. Tükülgen yok. Maldı, balası yok. Bu ise 3 aylığımı. 3 aylığı bu ise hem zor olsun. Bu ise 3 aylığı. Etken miydi? Ayak kolu bak, o at yürütüşleri, görünüşleri zor. Yenesini hem doğrusu 6-6 günce yürütüşleri, yeni hem dadılaş getirdi. Görünüşleri bolasını hem zor, yenesini hem zor. Arzan kolu, ileriniz gibi 5-2-7-8 verirler. Telefon kolu orasıdır. Görünüş yakışı. Beşinci sigaramız, bunu bolası konacı mı yamla özü ne olası he buna? Ha? Bunu karın tapalı alıyım. Yürütüşleri. Bola ne yapayım? Bakma bir yok şeyden. Bola seyem yaltıra tonu çoğul varken var. İnanısı takı bulsa gerek. İnanısı dekin. Bunu da alın doktik. İtler gel. Görünüşü zor. Onu tapalak. Yoğun sigir. Sütü yakışı verer şu sigir ama katlı. İligi tolgen. Bakış neyim yakışı bakkan ekene? O da mı? Ha, bu ake. Bunu en yansı ozige tok adam. Zor bakıp bu yani. Çekek sincere 6 litre sütüyseyem bir kop inceliydiler. Yedir o dege. Yakışı bakkan ekene. Ozige tok adam bunu. Var var siz uğraşın şu hasıl yani. Dün de kare. Dün de veri var yani. Zorucu. Bu mahalle sütülerde. İlişiyem çoğuluk. 2 saat, 3 saat ötüp gitti baktığına. Hakkı halalına ait şiirleri. Bana saat al 8 yarın 9 oluyor. 8'de başlı oluyor. 8'de başlı. 9'da sağlardı. Daha az. Yeni bana bağlanı körü, bağlanı aitir. Aytılı yaptı. Muhallekin çoğuluk. Bu yan güzel. Ben Zahircan bir tane sana aitirdim. Kimge sütge satken basam 10 litre diyen basam 12 litre bile. Biri yaptı. Bro menge sütten jelbe kıyayım. Ne kolesi olmasın. Olmasın. Oyan adamla bereket alın. Daim aşağı oyan da misal için 10 litre gidip satılıyor diyen basa 15 litre savallı aşağı bile kuşlarım bulup. Mazzaklısın. Mazzaklısın. Lekin mor küşlüyüm onunla o. Bu teyem. Yeni yurtdışlarını körü bulduyuz. Sağışlarını hemen sabiramız. Ahriyeci güzeldi bu orasıydı. Nogala sen sağıştı başladık. Birinci bölüm başı birden sağağımız mı? Ha, doğru. Kali. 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 Dastak kıyası uzun izlem olup, ola barın olur. Dastak kıyası, ayetliğin nakleşi de, kelişilerde şu tört dosyalarıyla, beş dosyalarıyla şu nakleşi de dolayısıyla Samarkand, Bukhara uzakı dolayısıyla kıbirli uğradı ile yaptı. Mollar lekin teril gene, orası. Ha, bu benim, Dukhan. Şu anda. Mollar, bolasını, bana köptürsüyle bu buyan küşlüyü. O neş novaslardan 30 otadaki bu yuğanlığı boyunca kop gitmeydi. Tövbeçe novası burası. Yelkeli, moldu. Moldu bu, öyle diyorlar yelkesi aytadıkken köpürak mı? Yelkesi tövbeçe mol. Hani göçtür buladıkken. Bu benim yelkeli novasçı buladı, üçlü buladı. Ben asitayken ayağıdım aşınaydı. Hmm, yaşıkken bulası. İnan sen öyle yelkeli. Kim yiyken bu? Savaştı başladık. Notalar da istemiz şimdi. Doğru gene ne koyar? Zor ki ortalama. Kardeşim dolaştırın için bu yan bir ha. Ha. Doğru mu? Bu yan zor gene. Ha bu oraya hakiki. Aslında hepsini sınır diyorum gene hakiki. Ne var be? Lahıcan. Üçüncü dördüncüsü. Ha. Ne
agar 5 minut uzmasi bo'lib, 5 minut 1 minut uzmasi axir bo'ldi. To'g'ri bo'ldi, mol zo'r ekan. Ko'rinish. Nima qilyapsan? Nima qo'yyapsan? Ko'rinishi. Ko'rinishi yaxshi. Uzoqdan ko'rinishi. Sutlarini 5-lasigida ham hammasini solib beramiz. Hozir 26 sekund bo'ldimi? 26 sekund o'tdi. Shunaqa bo'ldi. Bir marta sut ko'rsatib qo'ying. Shunaqa. 1 minutga bormi o'tdi, ber. Ha, 2.5 litr. Sutni berib qo'ygan. Ya, o'tamaz ya. Aytasanmi? Biz ham endi inji qo'yib qoldik. Ha, yashay odamlarga qarab. Biz ham odamlar o'rgatyapmiz inji qo'yib. Ha, inji 2 odamni o'rgatdi. Ha, mana shunaqa. Obunachi mol olgan odamlarga ham rahmat. Omad olib. Kimgadir nimadir sabab bo'ladi-da. Bunaqasidan deydi, ashnaqasini harakatini qiladi degan bola bo'lsa bo'ladi. Talabga qaradi. Yo, menga xolam bo'ladigan olmayman buni deyapti. Hozir boshlab ketdi. Odamga qarab turib. Hashta. Endi sutlarini to'g'risi hammasi soqqanimiz uchun vaqtimiz so'zilib ketadi. Ozgina uzib turamiz. Bo'lmasam hozir to'ldirib ham qo'yishim mumkin. Vaqt ham ko'payib ketib qolyapti-da. Hozir uzib turaylik. Oxirigacha kuzatib boraverasizlar. 91lik 659-76-86 Telegram, WhatsApplar bor. Arzon qilib beriladi. Tanlayverasizlar. Birinchisiga sog'ishni boshladik. 1-2 qilib tanlayveramiz. Mana deyarli bo'ldik. Birinchi paqirini. İkinci paqirga ham sog'amiz. Hozir bir tomoni bo'ldi. İkkita tutdik-da, bir paqir zoqdagi. 15 ta sut mashtaqa beradi. Ay, agar 15 ta deydigan bo'lsa. Ha, ne может быть 15 ta sut bir paqir berish aka. 15 ta sut mana ikkita tutdik-da, bir paqir beradi. Zohidjon haqiqiy mashi mol kechpa sot to'rlarda sog'olgan. Sog'olgan-a? Yo'qaring, zoqdagi vakil. Ha, zo'r. Yaqinlashdi. Qaynog'ini ko'rsatib olamiz. To'g'ri, sog'ishga. Mana qilib olamiz biz. Bo'ldi, bo'ldi, o'tin. Sog'ishga lekin qo'y. Yo'q. Bunaqa sog'ish ham osonmas, gap to'g'ri. Ustalari bor. Ustalariga mas'ul. Qo'yma. Ne yaqeli? Qo'ying, sutni. Sutni qaynatvordiz. Qaynatvordiz, sutni. Dolasa sog'ishlariga gap yo'q. Ko'stemasin. Yuvoshligi ham, ko'rinishi ham, hamma yo'g'i bir-biridan chiroyli ekan. Xohlasa mana ikkinchi paqirini ham, to'rtinchi ikkinchi paqirga ham chizig'idan o'tmoqchi bo'lyapti. Jonavor kavsh qaytarib turibdi. Ungarin sog'ishdi. Hozir birinchi yumshoq, ungarin agar uzmaganingiz hozir ketgan bo'lsa shu 3 minut vaqt ketdi-da mashinga. Ikkita paqirga. Lekin hozir birinchisiga sog'ilyapti, ko'rdinglar. Oo, 5-sigida ham to'g'ri shunaqa sog'ib beriladi. Lekin savolishga ham qo'yil, sutga ham qo'y. Sutni ham zo'r berib qo'y-da. Ne beril, yiba ne beril. Mana birinchi sigirimizni biz masalan birovga sut qo'shib boshqa qilib hayotimizda ko'rsatmaganmiz. Xudo xolasa ko'rsatmaydi. Ko'rsatilmaydi-mi? Biz borini bir mahalli demayman men. Sababi bir mahalla 3 soat o'tdi. Bizning mollar uyda, bizning oilada soat 5:30 da mollar sog'iladi. Sog'iladi. Ha, aytdim-ku, dimlangan mol 1 soat, bir kunlik mana bu bir mahal mana bermaydi. Bir mahaldan o'tgan. O'tganligi uchun. Buni zo'rda yana bittasi aytib beraylik. Zo'rdagi bir mahalga yelim bilan chiqarsak, mol ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. U olmaydi. Misol, mana uni hozir mana mashina yelim bilan 19-22 million desak, Zohdagi bu ko'rinmaydi. Ko'rinmaydi. Mana bu noligini kim o'ylaydi? Ancha vaqt o'tib qolgani shuning sababi ozgina bo'layapti. Yojimiz yo'q, chiroyli ko'rsatamiz. Mana lekin yog'ini ham qarang-da. To'kilyapti, to'kilyapti. Mana. Sig'may. Sig'may, sig'may, stop. Sig'ko'rsin. To'kilyapti. Qo'shib Aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Shuletli paqir. Katta paqirami? Mana mondi ham hozir. Bu qaymoq qaraymi? Qo'yib qo'ygan ekan, shirali ekan. Bu qaray. Bu qaray inshaalloh. Ha? Hoppa, inshaalloh, inshaalloh. Nimaga ham bor? Bu qirg'iz mollarida sut qo'yi. Qo'yi bo'ladi. O'ta qo'yi. Qo'yi bo'ladi, bolani ham zo'r baqa. Bolasi ham zo'r ekan, baq sarzidigon. Kushini ovoz bo'ladi. Navbat endi ikkinchi sigirimiz yidiryapmiz. Jonavorlar hammasi zivachkalari og'zida. Uni ko'pigini qarang uni. U jonavorni menimcha kash qaytarishi ham shirali ekan uni. Uni qarang, og'zida uje sutni tayyor qilib qo'yibdi. Nima bo'ldi qarang. Hoy, endi. Mollarda aytibmani biz Zohidjon mol olishga rasman jig'ib ketdik. Endi shuna olib ketyapti hamma ham. Odamlarda talabiga qarab yurib inji qilib ketdi. To'g'rilasin. To'g'rilasin, bo'lgani. Napollari buniki ham qo'y. Lekin bu mol sog'ayaptimi?
Son, mayaptım işi yok. Hani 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 şöyle leçin ha. Çözünçü, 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 çözünçü. Ungar. Mana ana göreyim, mana sizi göreyim. Yomon ishladik, ana. Ungar 84 tan turtib qo'yadi. Voqtaga, hali nimalar dori o'yinlari bor-u? Ashaqa biz sigir olib tomosha ko'rsatib o'ramiz. Yo'q. Mana qani ko'rasiz. Qoyli. Aloqaga chiqasizlar ikkinchi. Sigirimizni shvetda sotib beryapmiz. 91 lik 659 76 86 aloqaga chiqasizlar, arzon qilib beriladi. Eng qiziq joylari hali oldinda ekan-a. Shvetni ham xohlasa ikkinchi paqirga sog'amiz ekan, birinchi paqirga sig'maydi ekan. Ha? Toshib ketmasin endi. Toshib ketmasin. Yoqdagi. Hali nima sigirni ancha-muncha aypini yuvadigan peli yuvoshligi. Yuvoshligi ham to'g'ri, to'g'ri. Sutni misol 1 litr kam berishi mumkin. Endi u gapiryapmiz-ku, biz ham xudobasimizda-ku, bandamiz gapiryapmiz-ku. Dehqonnikiga borib, jitcha nari-bari berib, ana bo'lsa, 1 litr aba bo'lishi mumkin, lekin yuvosh chiqsa yoqdagi. Yuvosh ekan deydiz. Yuvosh ekan. Yuvoshligi yengib yuboradi hammasini. Yengib yuboradi. Chunki odamlar bozordan olyapti-da, kuyyapti-da. Tepadigan adad suti suyuq, tepadigan adad eng yomon adad. Yomon aytdi u uzoqda. Mana mana aka mana. Qarilar mana uzoqda mo qarang. Taqir qoldi mo qarang. Qarang. Mo qarang uzoqda. Turaramikan ekan? Bari. Turar ekan. Mo qarang. Tabi, osmas. Ha, moslashadi ekan lekin. Turar ekan. Turar. Mashi aytaman. Mashi narsa ancha-anchasini yuvaveradi. Xohlasan? Ha. Yuvashligi lekin. Ana chapiga umuman o'tmaganligini qilyapti. Ha, endi hayron bo'ldim. Xohlasa mana sog' bo'ldik ikkinchi sigirimizni. Shvetni. Buni ham ko'rsatasizlar mana. Tortib, tortib qo'yibman. Mani mashi sog'ishimga turyaptimi? Yo'q, ayol kishiga bemalol turadi. Lekinchi? Qo'li bizikidan nimada? Lekin kecha bitta narsani eshitib qoldim, mashina ham hozir istib qo'y. Mashinadan kelib sog'ilgan sog'ilgan sog'ishi molda maslahat qilar ekan. Shunaqa. Kasallikni yo'qotadi ekan, ha? Shunaqa haligi ehtiyot bo'lib sog'adinglar. O, tepasi sog'ilgan tutak borib qolmasa bo'lmaydi ekan, ha? U ham bitta naqa sir ekan u ham. Kecha eshitib qoldim. Boring, kattaroq olib keling. Mana aytdi ekan, ha. Sen idiro. Mana qarang. Mana 12 litrlik paqir. Paqir. Shomurod quy. Sariqligini ko'r. Yana zo'r ekan. Yog'i mana ko'rinyaptimi haqiqiy? Ko'rindi ekan. U ana. Ey, qoldimi? Qoldi. Chiroyli. Chiroyli ekan. Mana qarang. Chiroyligini qarang. Devolda yopishib tushmayapti. O'n molda sutiyam qo'yib. Kimga bo'lsa tavsiya qilaveramiz molni. Xohlas arzon qilib beriladi. Endi zo'xtaga bular. 2 soatda yig'ilgan yig'ildi, bular haftada yig'ildi. Shunaqa oson emas. Bu molni topib, olguncha Qirg'izistonlarga borib kelyapti. 5 ta yo'q, 5 ta yo'q, lekin 5 oyga ketgan vaqt hisoblasangiz. Endaligi aniq qilib, tekshirib, ko'rib, analiz qilib olishda o'zi ham bir ishda, u ham aslida oson emas. Bunday gap. Siz 5 tasini ko'ryapsiz, Zohidjon. Buni ichida 2 ta, 3 tasi bor. Mana unga, mana mu bor, mana bolasini bor. Bunga 3 marta bor endi. 3 marta. 3-chisiga degan. Sho'chilikka o'xshaydi bizni ham ishimiz. Yo'q. Bu qazo olishdan qiyin mol. Oson emas deydi. Xohlasa mana idirib bo'lganimizni naqib qilsa kengaytirib bemalol qilib. Xalaq bermasin. Ketdi-da. Uzib turamiz hozir. Xohlasa sog'ishni boshladik. 3-chi sigirimiz. Gumonlarni boshladik. Bolalari kattalarini. Voy, buni ham nima qilib zo'r ekan. Buni aka, buni naqada, buni olib kelar, 3-dan ushlaydi mana. Ha, bemalol deng. Soqdi, mana 3-dan ushlab bu tepadan kelsa qiynayapti mana. 3-dan ushlab turman, ketdi. Oldilari sog'ilyapti. Oldi ikkitasi. Mana ikkita orqasi. Mana bu turlasi ham napollari ko'rinishi yaxshi, uzoqdan ko'rinishini ko'rsatsa, uzoqdan ko'rinishi ham chiroyli. Xohlasa turishlari yaxshi. Aloqa chiqasizlar, buni ham osha bo'ladiganda, sog' bo'ladiganda ko'rsatamiz. Arzon qilib beriladi. Mana 3-chi sigirimiz ham xohlasa sog' bo'ladi dedik. Ha, yana bormi? Ha, orqadan. Ha, men bo'ldi, bo'lyapman. Hozmatur. Sog'amiz sigir, ha? Xohlasa mana ko'rib tursa, birinchi faqirga bo'ldi, ikkinchi faqirga ham. Yo'qdagi sog'amiz, soqqanini ko'rsatamiz. Ha. Qanaqa olib keldi?
Arzdan kolu birer, telefon kolu arasında. Gelişler, azim üzüp duram diyeyim. Doğalası bana bolduk deseyi bolurdu, yeni de bolduk. Yadaşmadın mı? Yani orada üstünü gördürsüler. Görünüşleri arzdan kolu belirledi bana. Ama kaymağı cahaya çıktı. Onu karayın, kaymağı karayıp koyun. Sağ olayım karayın. Öz üstü kolu koyken bunu. Öten kuşu, bir kere onu karayın. Ve... Lan bol. Ara ben buradan bunu yakaladım. Ara koyun. Toş mu görmüyor? Toban. Un var. Un var. Başkaca göre oğuz yok şey değil. Ancak oğuzdan küçülüyor ki aslında. Koyu var ki. Nokat. Küçülüyor ki koyuluyor ki. Koyu. Koyuluyor ki koyu kısa az dediğin derecede koyu var ki. Üstü çırağlı var ki. Şimdi ne var? Tören içisi girdi. Sağlışlarını köstatı otağımız. İdirip. Üstüler az cay caydan. Akarda köstatımız. Numaralar telefon kolu arasında 91'lik 659 76 86 20 WhatsApp'lar bor. Xudo xolasi arzon qilib beradi. Endi bu videoda kengroq ko'rayotilarga 1 oymi, 1 yildan keyinmi ko'rayotilarga ham xudo xolasi shunaqa sigillar bo'ladi. Aloqaga chiqib qorasizlar. Kelaman deganlarga lakasa tashab beraveradi doim. U bolasining uzunligini qarang buni. Uzun bo'lgan bolasi. Yetim bitti. Ne yapalım? Bunu gerçek yok ya. Bunu hemen teşekkür ederiz mi? Yine alalım. Vallahi yine keşir olalım. Bunu gerçekten. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Boşta laki basa olalım. Mal zor eken ha? Mal zor. Mallar ota tüklüğü mallar. Mal küçülüyor eken. Ne sosis? Mana 4-sigirimizni ham to'g'rilasa bo'lib qoldik. Ikkinchi paqaga sonmiz-a? Bo'ladi? Bo'ladi. Bolasi katta endi. Bolasi janob. Jon, eng muhimi mana mollarimizni yuvosh degan. Yuvoshlik yaxshi ekan-a? Hali gapimiz bor-u, uni 30 ta suti bo'lib, oyog'ini baylab, totib, shoxidan ushlab turganda. Ma'butlar yo'qsa atrofida aylanib. Mana mo'llari mana mazzada. Mazza ekan-a mana shu mollar-a? Bolasi lekin qancha sut qo'yib bersalar ham arziydi bu bolasiga. Bolasi kuchli. Ben götürsün bunu hem sütü koyuluyge, şıralıyge. Sütü koyuluyge, ballarıdan malum. Sütü koyuluyge, bana. Bana. Şişken. Bunu kendine doğru kendine sütü koyuluyge. Afiyet ez o. Samuy. Oldu. Lan bu oldu. Sütü koyuluyge, yuvaklarda taklif etmemiz. Vaaa. Benden görüş alıyordu ben. Dolayısıyla bana törün sigil sahibi olduk. Yeni beşin sigil sahibi. Beşin... Ye, şanlar bu işte eski gene bu. Bizde eskiler hem yuvar. Yok. Satılmadı. Bunun sütünü doğrulik edildi. Sütü doğrulik edildi. Ha bu ikimiz içi yapız bunu. Bana şimdi idrişte başladık. Beşinci sigirdi sabiramız doğrulası. Beşinci sigirdi hem idirip sabırışlarının günahımız. Olması için Allah'a da kılıp etti. Benim oğlan sağlamızı sağlı yaptı. Yine oğlan kullanıp etti. Bunlar kesip de zaktaki yenge çıkandı. Daha sen sükele olalım. Bu iki tersi. Ha bu zor akın ha ne zaman? Orada ya yeşkin çıkarak bu oldu. İkincisi...
Sazatoriyapti. Doğalasa mana 5-inchi sigirimiz ham sog' bo'ldik. Sog'lishlari oxirida ham ko'rsatib qo'yaylik. Bu ham u chizig'idan bo'lib qopti. Mollarni ko'ryapsiz, Zohirjon, biz ko'p sutga bermaymiz. Lekin sutlari ko'p. Ko'p, ha? Doğalasa oshishi sog'ishib, bo'lsa olganlar baraka topib, arzon oldim deb xursand bo'lsin doim. Mahalladan 2 soat, 3 soat o'tib ketdi endi mana sutlarini ko'ring. Hozir chiqqan sut shu, ha. Hammasini sutlari o'ziniki, o'ziga qilib ko'rsatdi. Keng, mana paqa. Tepadan olingda qo'yib oldingiz, ko'ring. Mana tepadan olingiz. Bu paqa katta paqa. Xolasi hozir 5-inchi sigirimiz suti shu bo'ladi. Mana shu. Narada 3-chi, 1-chi. 3-4 ga etyapti bolasi. Bolasi ham. Aloqa ishqoslar, xolasi 5-ta sigirni ma'lumotlarini ko'rsatib so'rab o'tdik, ham ko'sini telefon qilib so'rasizlar. Tahminen kaç sütü bu? Tahminen 60'da sütü. Aşağı tarafta? 2, 3, 4, 5, 6. 60'da. 60 tane tarafta sütü var. Dolayısıyla bana malumatla yeterli oldu. Sütü köpüden de geldi. Diğerli hemen senin sütü köpü gene. Ha, sütleri köp. Mallar, büyüngeler, sütü ortak yok. Bizi kulla kuvvetle türgenler yetişin günler. Kette gün rahmet. Hamelen çoğalengi Allah bereket versin. Üylerine terleken sigiller. Beşik yasiydi borsun. Arzonini olaman, sut ko'pini olaman, uch boshligini olaman deganlarga endi xolasa shular ekan. Asaka rasmni bolasini ovozidan ham gumoni ham bor, eng qizig'i. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat. Ha, 91lik 659 76 86 ga aloqa qilsangiz, arzon qilib beriladi. Uylaringa 5 kasi yetib borsa hammasizlarga. Shukrlar aka. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar hammalaringiz. Xudo xolasa yana ko'rishamiz. Bizda doim bo'ladi, zo'xda. Xolasa bo'ladi? Ha. Biz nimaga aka? Dehqonni pul olib olmasin. Beshikka sen qiziq uylarga yetkazib beriladi. Doim shuna. O'rganib oldik-da, buni oson olmasa qilaveramiz endi. O'rganib oldik-da, zo'xdagi. Aloqa chiqib qo'ydi. O'rganib oldik. Uni ko'tarib qarang. Bola zo'r. Bu ham mashina kishining ovozi bo'ladi menimcha shu. Bola baraka qilmasak qulalmayapmiz-da. Ayoqlar. Kim chorva olsa, Alloh chorvalariga baraka. Baraka bersin, ha. Rahmat. Uyda 10 ta 10 ta bolasini olsin. Mollarimizni hammasi yo'q. Yosh. Xudoim baraka topsin. Rahmat, obunachilar. Rahmat sizlarga ham katta ekan. Sog' bo'linglar.